Bitta zaryad beton, bir zaryad 24,7. Ё-моё, tepaga chiqinglar, men o'zlaring bir ko'ray. Yalasam bo'ladimi, opa? Yo'q, ey. Og'zingiz qanday, tozami, yo'qmi? Qayerdan bilaman men? Nima gap, jonka, tinch, Ali? Ya, shu yalatasiz degan so'zni yomon o'qib qolaman-da. Yalatinglar, opa. Sen ham to'g'ri tushunda, uka. Har vaqt odam yalatavermaydi-ku. To'g'ri qildim. Jinnida shular. Duch kelgan yalatavermay, hozir masalan men ketishim kerak ko'chaga. Keyin qornim och. Da, давай kel yala deb ochib turmayman-ku. Ay, billing. Opa, omingiz kattami? Yo'q, kichkinagina. Gavdamga o'xshamaydi, maydigina. Mana shunday turadi. Bundan topib olmagan bo'lsam o'zimnikini. Muncha chiroyli bolasiz. Ko'zlarim qamashib, nima deyishni bilmay makillab qoldim. Ko'rdim, ha, вообще chiroyli bola ekan. Inglislalarga o'xshar ekan, sap-sariq. Как раз bolalarim sariq tug'ishni xohlayman. Bu bepolni face ko'rsatingchi. Face ko'rsat. Yana nima ko'rsatay? Pulini to'lab qo'ying, akajonim. Pestga tashlaguncha karta raqamingizni ayting. Bir 200-300 dollar tashlay deb yozinglar, iltimos. To'ppa to'g'ri. Tashinglar rostdan. Nima подписка tashlang, подписка tashlang, подписка tashlang, подписка tashladim, qaytarib tashlang. Undan ko'ra yaxshi qiz, karta raqamingizni aytib oling. 2-3 million tashlab qo'yay deb yozinglar, iltimos. Karta raqam desam, hozir bitta bitta ting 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 bo'lib chiqib ketasizlar. Qochadi sekin. Hozir yo'qolib ketadi mana bu yerga. Siz bilan gaplashish ko'raylik. Yo'q, mana meni ko'rib turibsiz, gaplarimni eshitib turibsiz, chiroyligimni ko'ryapsiz. Hammasi normada. Uning uchun siz mana подписка, подписка demay, shuni karta raqam tashlang, keyin men o'zim sizga подписка tashlab yozay. Yaxshi gap yo'q. Qayerliksiz? Toshkentdan. Asli qayerliksiz? Asli ham toshkentlik. Hamma toshkentlik bo'lib ketdi. Yana nimasi kerak? Yana nimasi kerak? Sheva o'xshamaydi, lekin asli toshkentlik odam qanday bo'ladi? Sizdaqami? Bilmadim. Toshkentlik lumizdan yo'q. Yo'q, endi masalan odam kelib chiqadigan joyi bo'ladi. Kimdir O'zbekistondan kelib chiqib Amerikaga o'tib ketadi. 25 yil, 30 yil Amerikada yashaydi, hayotini davom ettiradi, to'g'rimi? Kimdir Moskvaga ketadi, kimdir boshqa joyga ketadi. Siz ham kelib chiqishingiz qayer deb so'rayapti-da. Tanishganimizdan xursandmiz. Nechinchi yilsiz? Bizga nima qizig'i bor? Masalan, 2000 bor, xo'p, mayli. Tabriklaymiz. Nima qilay? Turistligimni yechib berayin, ko'timda yo'q o'sha ham. Nima gap, jonka, tinch, Ali? Ya, shu yalatasiz degan so'zni yomon o'qib qolaman-da. Yalatinglar, opa. Sen ham to'g'ri tushunda, uka. Har vaqt odam yalatavermaydi-ku. To'g'ri qildim. Jinnida shular. Duch kelgan yalatavermay, hozir masalan men ketishim kerak ko'chaga. Keyin qornim och. Da, давай kel yala deb ochib turmayman-ku. Ay, billing. Opa, omingiz kattami? Yo'q, kichkinagina. Gavdamga o'xshamaydi, maydigina. Mana shunday turadi.